Habbatus Sauda Premium brendining prostata oil mahsulotlari qovoq yog'i va zanjabilning noyob aralashmasi bo'lib, u erkaklar uchun eng ishonchli vositadir. 40 yoshdan oshgan erkaklarda ko'p uchraydigan prostatit, prostata adenomasi va prostata bezi giperplaziyasida sinalgan va samarali vosita bo'lib, u asab tizimi, ayniqsa ereksiyaga javobgar orqa miya tugunlarini rag'batlantirish orqali jinsiy mayilni oshiruvchi ta'sirga ega. 99-009-4777 telefon raqami orqali bepul konsultatsiya oling va buyurtma qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Buni qarangki, Ukraina Milliy xavfsizlik qo'mitasi kotibi Aleksey Danilov 5-avgust kungi o'zining bayonotida RBK axborot agentligini xabar berishiga ko'ra, butun dunyo uchun Putin haqida kutilmagan bayonot bergan va agar uning gaplari to'g'ri bo'lsa, u Rossiyaga tegishli bo'lgan davlat sirlarini ham ochib tashlagan. Endi fakt. Ukraina Milliy xavfsizlik qo'mitasi kotibi Aleksey Danilovni bildirishiga ko'ra, Rossiya hozirda ham undan oldin ham faqat Putinni bir o'zi tomonidan boshqarilgan emas. Danilovni qat'iy ishonch bilan agentura ma'lumotlariga tayanib xabar berishiga ko'ra, bugungi kunda Rossiya xavfsizlik qo'mitasining ichida Putin maqbarasi nomli loyiha mavjud va unda 86 nafar yuqori martabali kishilarning ism familiyasi muhrlangan. Aleksey Danilovni o'z bayonotida bildirishicha, Rossiya Federatsiyasining eng muhim qarorlari aynan o'sha Putin maqbarasi loyihasiga kiritilgan 86 nafar kishini ovozi bilangina qabul qilinadi. Bu degani Rossiya o'sha Putin va Milliy xavfsizlik qo'mitasidan tashqari yana 86 nafar kishi tomonidan boshqariladi degan gapdir. Ukraina Milliy xavfsizlik qo'mitasi kotibi Aleksey Danilovni o'zining sensatsion xabariga xulosa qilishiga ko'ra, bu shaxslar haqida to'liq ma'lumot Ukraina razvedkasida hali yo'q. Biroq Putin yo'q qilingan bilan Ukraina urushi baribir to'xtamaydi. Aniqrog'i tinchlik bitimini imzolash uchun hali o'sha Putindan tashqari 86 nafar kishini ham ovozi kerak bo'ladi va xuddi shu kishilar hozirgi vaziyatda Kremlni ham tashqi ham ichki siyosatini hal qila oladi. Aleksey Danilovni bu gaplari qanchalik haqiqatga yaqinligini esa buni aytmasak ham bilasiz, faqat va faqat vaqt ko'rsatadi. Endi sayyoramizning eng badavlat fuqarosi sanalmish Elon Muskni Qo'shma Shtatlar prezidenti Joe Bidenga bergan Bidenni yurak xuruji qiladigan taklif haqida qisqacha. Xabaringiz bor, kuni kecha Amerika Qo'shma Shtatlarining fuqarosi basketbolchi Britney Grinerga Rossiya sudi hukm chiqardi va u endi o'zini 9 yillik umrini Rossiya qamoqxonalarida o'tkazadi. Unga o'qilgan hukmdan so'ng bu ham sir emas. Qo'shma Shtatlar hukumati imkon qadar tezroq mahkuma Britney Grinerni ozod etishga aniqrog'i uni rossiyalik mahkum yoki mahkumalar bilan almashtirishga urinmoqda. Biroq hali Qo'shma Shtatlarning bu boradagi barcha harakatlari besamar yakun topmoqda. Kim uchundir yangilik bo'lsa eslatib o'tamiz, Britney Griner Moskvada aeroportda buyumlari orasidan narkotik modda olib o'tayotganligi sababli qo'lga olingan edi. Uni ozod qilishga shaxsan prezident Jo Baydenni kuyib pishib harakat qilishi bizningcha Elon Musk janoblariga yoqmagan. Endi yana fakt. Elon Musk 6-avgust kuni YouTube video hostingidagi Full Send Podcast kanaliga aynan shu prezident Baydenni harakatlari bilan bog'liq intervyu beradi. Elon Muskni aytishiga ko'ra, agar Jo Bayden narkotik moddalar bilan qo'lga tushib qamoqqa olingan kishini ozod etishga qaror qilgan ekan, unda prezident shaxsan Qo'shma Shtatlar qamoqxonalarida shu narkotik moddalar bilan qamalgan barcha mahbuslarni zudlik bilan ozod qilish kerak. Negaki Baydenni tipirchilashidan shu narsa ma'lum bo'ladiki, Qo'shma Shtatlarni prezidenti narkotik moddalar iste'mol qilishga va ularni savdosi bilan shug'ullanishga qarshi emas, aksincha shunday kishilarni ozodlikda o'z faoliyatini davom ettirishni istaydi. Bu esa Qo'shma Shtatlar uchun jahon oldida haqiqiy uyat sanaladi. Baski shunday ekan, Bayden agar Britney Grinerni ozod etsa, unda Amerikadagi narkomanlarni yoki shu narkotik moddalar savdosi bilan qamalganlarni ham ozod etishi shart. Shunda uning harakatlari ozodlik diyori sanalmish Amerikada oqlanadi. Elon Muskni bu taklifi haqiqatdan hayron qoladigan darajada qo'rqinchli, ammo Baydenni Rossiya qamoqxonasidan Grinerni ozod qilishga urinishi undan-da hayratlanarli sanaladi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.